Yashil olam ona tabiat insoniyat uchun eng qadrli va bahosi yo'q ne'mat. Mutaxassislarning fikricha, ekologiyaga eng ko'p zararni albatta avtomobillardan havoga ajraluvchi zaharli gazlar hamda chiqindilar keltirar ekan. Bu nafaqat tabiat, balki inson salomatligiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. To'g'ri aytdingiz, Islom Air Visual xalqaro tashkilotining 2019-yilgi tahlillariga ko'ra, havoning ifloslanishi har yili 7 million kishining o'limiga sabab bo'layotgan ekan. Bu o'z navbatida jahon iqtisodiyotiga ham sezilarli ta'sir ko'rsatib, 255 milliard dollar miqdorida ziyon yetkazmoqda. Ayni omillardan kelib chiqib, bugungi kunda 50 ga yaqin mamlakat yo'l harakati xavfsizligi va ekologiya muammolari borasida toza harakatlanish va barqaror shahar transportini rivojlantirish orqali aholi salomatligi va hayot sifatini yaxshilashga intilmoqda. Albatta, bunday salbiy holatlarni jim kuzatib bo'lmaydi. Chiroqchining tog'li Langarota qishlog'ida istiqomat qiluvchi yosh ixtirochi shu kabi zararlarni qisqartirishga xizmat qiluvchi uskuna yasadi. Ixtiro haqida batafsil hozirgi lavhadan bilib olamiz. Chiroqchi tumanining eng chekka qishloqlaridan biri, Langarota qishlog'ida yashovchi Feruzbek Murodinov bolaligidanoq ixtiro va yangiliklarga qiziqadi. Bugun uning o'y-xayollari, tasavvurlari va izlanishlari real hayotga ko'chmoqda. Otasi To'raqul Do'stov bilan hammualliflikda ishlab chiqqan birinchi ixtirosi bugun tabiatning kushandasi bo'lgan zaharli gazlarni zararsizlantirishga va havoga toza kislorod chiqarib berishga xizmat qiladi. Maktabda o'qib yurgan paytlarimda bu narsaga qiziqish uyg'ondi va shu narsani ishlab chiqishga harakat boshladim. Keyin ilk kichik sinovlardan sinab ko'rib, keyin uni bir g'oyaga keltirib, g'oya asosida chizmalar qilib, to'laqonli patent oldik. Bugungi kunga kelib, bu ixtironi ilk modelini qul usulda, ya'ni uy sharoitida o'zimizda bor imkoniyatdan kelib chiqib ishlab chiqdik. Ixtiromizning asosiy maqsadi shundaki, insoniyat uchun va atrof muhit uchun xavfli bo'lgan zaharlarni o'zida ushlab qoladi va toza kislorod holatida chiqarib yuboradi. Ixtironing samarasini ko'rish maqsadida teko rusumli avtomobilda sinov o'tkazildi. Avtomobil o't oldirilganda undan chiqayotgan zararli gazlarni aniqlash uchun 1 daqiqa davomida tutib turilgan oq mato mana bunday ko'rinishga keldi. Keyin esa avtomobil shlang orqali uskunaga ulandi. Ropparosa 1 daqiqa o'tgach oq matoda birorta ham dog' ko'rinmadi. 2010-yilda bu g'oya bizaga tug'ilgan. Ixtironi ishlash prinsipiga kelsak, buni ichidagi sistema va mexanizmlardan tuzilgan. Ba'zi bir sistemalar o'zini elektrikka bajaradi, ba'zi bir sistemalar keladigan gazni harakatdan harakat olib, u ishini bajaradi. Ushbu uskunamiz mana bu tomondan zaharli gazni qabul qiladi. Qabul qilib, mana buni ichidagi prinsiplarini o'zini ishlash mexanizmidan o'tgandan keyin ikkinchi bosqichga o'tyapti. Ikkinchi bosqichda ham o'z sistema ana elektrikka ulangan bu tomoni elektrikka o'zini ishlarini bajaradi, keyin 3-chi sistemaga o'tadi. 3-chi sistemadan ham toza bo'lib, keyin bizni mana filtrimizgacha chiqib keladi. Biz shuning uchun shu yerdan matomdan ko'rsatdik. Matoda agar qora qurum ko'ringanda bizda filtrimizni tez almashtirishimiz kerak bo'lardi. Shuning uchun mana oq matoda hech qanday qora qurum ko'rinmadi. Biz bemalol filtrimizni o'rnatib chiqarib yoramiz. Ushbu ixtiro uchun 2017-yilda Intellektual mulk agentligi tomonidan patent olingan. Feruzbekning eng katta orzusi esa uskunani yirik sanoat korxonalari va avtomobillarga moslab ishlab chiqargan holda insonlar salomatligiga jiddiy ta'sir qiladigan zaharli gazlarning atmosferaga chiqishining oldini olishdir.